Viloyat hududida yo'l-transport hodisalarini oldini olish va qoida buzilish holatlarini bartaraf etishga qaratilgan reyd tadbirlari davom etadi. Har qancha ogohlantirish choralari ko'rilsa ham, reydlar o'tkazilishiga qaramasdan o'zboshimchalik bilan transport boshqarayotgan haydovchilar hali ham uchrab turibdi. Biz har gal turli yo'l-transport hodisalarining ayanchli oqibatlari haqida gapiramiz. Maqsadimiz bundan qolganlar to'g'ri xulosa chiqarishini xohlaymiz. Qo'pol qoida buzarliklarga chek qo'yish hamda shu orqali sodir etilishi mumkin bo'lgan noxush holatlarni oldini olishni ko'zlaymiz. Biroq bunday vaziyatlarning ishtirokchisiga aylangan yoki kuzatuvchisi bo'lgan bo'lishiga qaramasdan, aksariyat yurtdoshlarimiz hali hamon to'g'ri tartibda avtotransport boshqarmayaptilar. Navbatdagi reyd tadbirlari Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Urganch shahri va Urganch tumanlarida o'tkazildi. Yo'l harakat qoidalarini 12-chi bandi bo'yicha, ya'ni uyali qo'l telefonidan foydalanganingiz uchun belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. E'tiborli bo'ling, yo'l harakati qoidalarini amal qiling. Shunchalik targ'ibot, tashviqot ishlarini amalga oshirib turibmiz, lekin ayrim fuqarolar tushunmayapti. O'zingiz ham tushunmayapsiz. Yo'q, endi yo'q, tushunib turibman. Siz belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. E'tiborli bo'ling. Hujjatlaringizni taqdim qilib bering. Harakat davomida uyali qo'l telefondan foydalanganingiz uchun to'xtab kelib turibmiz. Kechirasiz lekin. Kechiraman, kechiraman, doktorman, tekshiramanmi? Yo'l harakati qoidalarining 12-chi bandi. Ya'ni harakat davomida uyali qo'l telefondan foydalanib transport boshqarayotganingiz uchun elektron tarzda Zanaat harakatimizdan norozi bo'lsangiz, yuqori turuvchi organga murojaat etasiz. Mana qarang, xudo qo'llab-quvvatlaymizni. Shunda ko'rsatib beraman. 5 pullik ichkarisidan televizorda yopib to'lash kerak bunga. Mana qarang, men bayonnomani to'ldiraman. Avval lekin biz yana bir rasmga tushirib, portretini bor bizim to'lab olib ketaman. Bir rasmga tushiringlar esdalik uchun. Hamma narsani bir ko'z bilan ko'ringlar, yaxshimi? Agar odam bo'lsangiz, musulmon bo'lsangiz, yaxshimi? Yaxshi. Haydovchilik guvohnomasini egamisiz? O'qiganmisiz? Shu qarama-qarshi yo'nalish harakatlanish mumkin emasligini bilasizmi? Hozir biror bir yo'l transport hodisasi sodir bo'lsa, o'zingiz tan jarohati olsangiz, yo biror bir fuqaro tan jarohati yetkazsangiz yaxshi emasmi? Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi, hurmatli haydovchi. Hujjatlaringizni taqdim qilib berasizmi? Harakatda qarama-qarshi yurmang. Transport vositalarini xalaqit berib, undan tashqari avariya holati sodir qilib. Yo'l harakat xavfsizligi xodimlarining maqsadi qaysidir haydovchiga moddiy ziyon yetkazish emas, yoki kimnidir avtotransport boshqarish huquqidan vaqtincha mahrum etishni ko'zlab ishga chiqmaydilar. Ular harakat xavfsizligi himoyachilari. Haydovchilarning yo'llarda harakatlanish chog'ida madaniyatli bo'lishlari, yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini ta'minlash hamda bu orqali viloyat hududida sodir etilishi mumkin bo'lgan turli ko'rinishdagi ayanchli oqibatlarga sabab bo'luvchi yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida faoliyat yuritadilar. Shunday ekan, keling, hurmatli haydovchilar, harakat qoidalariga amal qilaylik. Yuzda yurmaylik, yuzga kiraylik. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, matbuot xizmati.